Chiroylisan. Voy, soching juda chiroyli. Menga qarachi. Isming nima? Sadiya. Sadiya? Iya, Sadiyalar yig'ilib qolganmi? Asalim, prinsessa. Mana bugungi klientimiz Sadiya. Sadiya, nechiga kirding, qizim? 5ga. 5ga? O'zi har kun 5 yoshli qizchalar kelyapti shekilli, a? Sochi judayam chiroyli sochi. Уход lari bilan plastika qilib beramiz. После sini qo'yamiz. Yoqdimi? После si? Soching yoqdimi? Zo'r. Nanoplastika qildik. 5 yoshli qizchamizni sochlarini сразу yuvib, уход larini qilib, quritib berdik. Judayam chiroyli chiqdi. Yumshoq, mayin yaltirab qoldi sochlari. Voy jonim.